Dollar ve euro kursu kısa pasayıştan keyin yana ko'tarildi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan ertaga 26-oktyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15.73 tenge oshdi va 11.128.70 tenni tashkil qildi. Euro kursi ham 49.97 tenge qimmatlab 10.978.46 tenni etib belgilandi. Rossiya rublining kursi esa 0.69 tenge pasaydi va 180.28 tenni tashkil etdi.